ajabo, tush degan narsa qiziqda. O'lib qolganmishman. Tushdan ogaxon ko'ksimda qo'rg'oshin quyosh tig'ida. Tog'lar orasida yotibman bechon. Uzoqda sharqira soylar oqmoqda. Borlikda bir ajib dilbarlik hokim. Men esam o'ylayman yotib tuproqda, mana shu tuproqqa qo'shilar hokim. Men o'lib yotibman, kimsasiz unut, hech kimsa qayg'urmas va chekmas yo'q. Faqat cho'qqilarda qurqurar burgut, faqat vodiylarda ingraydi ohu. Navqiron yoshimda bo'ldim-ku ado, otash yuragimni o'ydi axir o'q. Na ona, na yorim bermaydi sado, do'sti gul hattoki yig'ich ham yo'q. Fig'on otiladi jonsiz bag'rimdan, go'yo fig'on bordek murda dilida. Shu payt ikki kishi o'tdi naridan, quvnoq suhbat qurib avar dilida. Men-ku bu dunyodan ko'z yumdim mangu, ular kulib so'zlashar borim. Qandaydir Hasanning turfa ishi-yu, qandaydir Alining sho'qqirdi korim. Avar so'zini tinglab kirdi menga jon, ohista tirildim va shunda bildim, meni tuzatolmas hech dori darmon. Jonimga masihdir shu ona tilim. Mayli, kim qaytildan zalki ushanq olsa, mening o'z tilimga ming jonim fido. Erta ona tilim agar yo'qolsa, men bugun o'lishga bo'lurman rizo. Mayli qashshoq bo'lsin, mayli behasham, lekin mening uchun aziz va suyuk. Jahon minbaridan yangramasa ham, ona tilim menga muqaddas buyuk.